Va bu biroz g'alati ham aslida. Nega futbolchilarga bunchalik bosim bo'lishi kerak? Bir o'yinda futbolchi penaltidan qo'rqib qolishi nimasi? Axir biz penaltini 2 marta mashq qilganmiz, to'g'rimi? Bizda eng yaxshi penalti qaytaradigan darvozabonlar bor. Bayram Vard, Said Husayn va boshqalar. Biz taxminan 50 ta penalti tepganmiz. Ular shunchaki 4-5 tasinigina ushlashgan. Demak, deyarli hammasi gol bo'lgan. Millat urarmidi? Millat mashg'ulotlarda 3 ta penalti tepgan va 3 tasini ham gol urgan. Buni inkor qilib bo'lmaydi. Qarang, dunyo yangi avlodga qarab ketdi. Faqat bizning jamiyat emas, butun dunyo ijtimoiy tarmoqlar tomonga o'tib ketdi. Men futbolchilardan buni boshdan o'chirib tashlang deb ayta olmayman. Har kimning o'z fikrlashi bor. Har kim o'zi bu bosimdan uzoq bo'lishga harakat qilishi kerak. Lekin afsuski, ijtimoiy makon juda ochilib ketgan. Shu sabab bosim futbolchilarga keladi. Qanday qilib bunday bo'lishi mumkin? Oddiy o'rtoqlik turnirida tajribamiz oshishi kerak bo'lgan o'yinda biz bora olmaymiz, tepa olmaymiz deyshadi. Agar ular bu yerda tepishmasa, unda qayerda tepishadi? Bu qo'rquv qayerdan yo'qoladi? Qayerda bu qo'rquv ustidan g'alaba qozonsa bo'ladi?